Endi sizga qayer yaqin bo'lsa, shu yerdan дом topib beramiz, do'stim. Yaqin Group sizga shunaqangi imkoniyat taqdim etyapti. Tayyor под ключ дом larda 12 mingdan boshlab 23 600 dollargadir shunday sizga topshirib beradi. Hamma sharoitlari bor holatda shunchaki bitta kiyimingiz bilan kirib yashash imkoniyatiga egasiz. Undan ham mabodo sizda uncha pul bo'lmasa, subsidiya ham ololmagan bo'lsangiz, unda ham diqqat bo'lish keragi yo'q. Sizga shunaqangi bir imkoniyat taqdim etyaptiki, subsidiyadan ham arzon tushadigan, oylik to'lovi 2 million 300 dan boshlab ketadigan дом larni aynan sizga taqdim etadi. Qachonga topshirib bersak bo'ladi? Shu ko'rib turgan дом laringizni uzog'i yozga qolmasdan bemalol sizga topshirishga va'da bera olamiz. Andijonni qayerida дом kerak bo'lsa, Yaqin Group sizga yaqinroq joydan дом qilib beradi. Bugun bu imkoniyat Bo'stondagi G'ishtxona atrofidagilarga nasib etgan. Men pastdan bir nechta nomerlar qoldiraman, aloqaga chiqib, Telegram kanalimizdagi lokatsiya orqali kelib, ish jarayonlarini ko'rishingiz mumkin. Narx masalasida adashib qolmang. 12 mingdan boshlab xonadon sohibi bo'lishingiz mumkin.